Alaykum, assalomu alaykum. Saroy bozor kanali obunachilar, bomba variantlari, boqma buqalar. Chiroyli, talabob. Chiroylilari kelgan. Doniyorbek ukamizga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i. Hafta kuniga chorshanba 7-may. Obunachilar, biz videolarimizni boshladik. Xudo xolasa hozir chiroyli qilib Doniyorbekdan mollarni narxlarini, обзор ini kelishtirib beradilar. Doniyorbek, sog'lig'ingiz joyidan. Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Bugunga nechi bosh? Aka, bugunga Xudo xohlasa ozgina, sozgina 12 bosh. Ozgina, sozgina 12 bosh. 12 bosh. Bozorga olib chiqib sotmayapsizmi? Bozorga chiqib sotyapmiz, aka. Bozorga olib chiqib sotyapsiz. Bozorda sotyapmiz-da. Lekin bozorda YouTube'dan qimmat sotasiz. Bozorda aka, bilasiz-ku. Bozorda tillaga teng qilib berasizlar, a? Bozorda. Doniyorbek, Galasi taqdirlar. Galasi taqib turiladi. Molni chiroylisini olib kelib olingan, Xudo xolasa, a? Aka, son 12 bosh. Soni 12 bosh. Xudo xohlasa Ishlarni bitiriladi. Laykni bosib, aka, kommentariyaga otangga rahmat deb yozibsin. Obunachilar, bittadan laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'yinglar. 200 ming so'mdan arzon qilib beraman. 200 ming so'mdan lovizmi? Loviz, aka. Bo'ldi, ketdi mana. Qaysi tomondan boshlayman, aka? Ana shu tomondan boshlaymiz, kattalardan. Aka. Abdullahi aka, Bo'ylari. O'ylari. Biri 15 plyusga olishaveradi. Biri 15 plyusga nechtasini? 1, 2, 3, 4, 5 tasini. 1, 2, 3, 4, mana bu 5-inchisi, ha? Beshinchisi. Bitta narx aytaman, aka. Bomba bo'ladi, yengil bo'ladi, xudo xohlasa. Yengilini Bir aytaman. joyga olgan odam yutaveradi, aka, xudo xohlasa. Bir joyga olgan odam hamisha yutib kelgan, Xudo xolasa, Yutaveradi. bunda ham yutadi. Aka, beshtasiga quyuq suyuq bir joyga olsa 14 million 600 ming so'mdan chiroyli kam. 14 million 600 ming so'mdan. Ha. Agar 600 ini olib tashlang. O, to'xtang. Oy, 600 ini olib tashlab 500 dan qilib qo'ying, tekislab. Bo'ldi, 14 million 500 ming so'mdan beshtasini bir joyga olsin, agar ichidan tanlab olaman desa 200 ming so'm plyusi bor, aka. 200 ming so'm plyusi bor. Ha. Shungacha. Mana shungacha, aka. Hech gap yo'q. Keyingilari. Nechi bosh keyingi? 1, 2, 3, 4. To'rtta. 1, 2, uchinchisi, to'rtinchisi bo'lyapti. To'rttasini. To'rttasi bir joyga. Aka, olsin. Bularni. Xudo xolasa mollar chiroyli, chiroyli. Gazi kuchli. 13 million 600 olishaveradi, aka. 13 million 600 dan. Ey, yana o'sha aytyapman, 600 qilmangda 500 dan qilib bering mana bu to'ralasini. Bir joyga 500 dan yanada kamini qilib berasiz. Olsin, obunachilarga telefon qilsin, chiroyli kamini qilib beraman, aka. Keyingisi uchtalik bo'ladimi, ikkitalik bo'ladimi? Bu asli boshqa narsa, aka. Boshqa narsa. Ha. Mana bu gibridda, aka. Gibrid, черный пестро gibrid. Ha, gibrid. Bitta zo'r narsa bu. Hop, uchalasiga bitta narx aytib qo'yaman, aka. Uchalasiga bitta narx. Bitta narx. Uchalasini bir joyga olsa, aka, 13 million 200 ming so'mdan kamini qilib beraman. 13 million 200 ming so'mdan 200 ming so'mdan. Kami bor. Kami bor, aka. Telefon qilib, ana shu uka yoqdi deyishsa, chiroylab video qilib, metrlab o'lchab. Shu ham o'sha narxda ketaveradi. Shu ham o'sha narxda ketaveradi, aka. Plyusi yo'q. Plyusi yo'q. Kalla olaman deyishsa, narxi boshqa bu narsani, aka. Tanlab olaman deyishsa narxi boshqa. Uni 13,5 ga chiroylab kamini qilib beraman. 13,5 ga kamini qilib berasiz. Hech gap yo'q. Молодец. Aka, 12 tasini bir joyga olaman degan akalar bor. 12 tasini bir joyga. Ha. Bolalarni bo'shatib endi boqishim kerak degan akalar bor. Nechi pul aytdim, aka? 13 million 200 aytdimmi? 13 million 200 aytdingiz. 13 million 200 aytgan bo'lsam, mana 14,5 dan beshtasini aytdim. Tanlab olishsa 200 ming plyusi bor. Ha, 14,5 dan aytdingiz. 700 ming bo'ldimi? Qo'yiq suyuqqa olsin, aka. 13,5 dan olishaveradi. Qo'yiq suyuqqa 13,5 dan hammasi bir joyga. 13,5 dan hammasi bir joyga, aka. Доставка Samarqandgacha shu narxda, aka, aytilgan narxda, aka. Obunachilar, 1, 2, 3, 4. Mana 5 tasi 14,5 dan aytildi. 1, 2, 3, 4 tasi. Obunachilar, karra-karra qilsangiz ham Xudo xolasa hammasini bir joyga olgan odam yutadi. Sababiki вообще arzon bo'ldi, hammasi bir joyga. Hammasini bir joyga olgan odam hech bo'lmasa bu yerda tanla bitta, ikkita qilib bozorma-bozor olgan odamdan Xudo xolasa bitta molni puliga yutadi. Aka, yutishadi. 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 Hozir karra-karra men hisob kitob qilib berolmadimu, lekinda kalkulyatorga tushsa bitta molni puli лишний bo'lib chiqadigan bo'lyapti-da, hozir hammasi bir joyga olinsa. Aytdim, aka, videoda boshida. Eldan arzon bo'ladi. Eldan arzon, xudo xohlasa. Arzon bo'ladi aka. Telefon qilsa, ishlari bitadi aka. Obunachilar Uyaltirmaydi aka. Mollar uyaltirmaydi. Baraka topadi bu mollar. Bular yedishtlari, arqa nuqtalari. Aka, yedishlarga uylarga borgandan keyin bir hafta sinab olishaveradi. Arqa nuqtalari bonus ana shunday boradi. Mana shu videoda qanday chiqqan bo'lsa, ana shu holatda boradi aka. Arqa nuqtalar xuddi mana shunday boradi. Bonus tarzida yedishlarga bir haftasini olur ekan. Obunachilar, xudo xohlasa videodan like bosib, videoni oxirigacha o'tkazmay ko'ringlar. Narxlar bomba bo'ldi. Aka, old tomonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'ydingizmi? Old tomonlarni bir qator ko'rsataman. Mollarni. Obunachilar, mana bu bo'lak narsa bor. Janivar. Bo'lak narsa. Gibridcha. Gibridcha. O'tang endi Erkatoy. Erkatoy. Haqiqiy chiroyli buzov ekan. Kelishgan ekanda. Korobkasi, 5 oylik, gazi. 5 oylik, 6 oylik. Qani, shaytiga bitta sinab ko'ramiz-da. Shox qimillayapti. Shox qimillayapti. 5 oylik, 6 oylik degani bor ekan, haqiqiy. Obunachilar, mol oldi qismlari. Gardinlari baquvvat, xudo xohlasa. Ko'kraklari zo'r, chiroyli. Abdullahi aka, telefon qilsin, like bosishmasin. Like bossin, esdan chiqarishmasin. Like'ni bosishni esdan chiqarishmasin. Obunachilar mana, xudo xohlasa zvochkasi o'zida yash bular. Hali kurashchi chiqazmagan. Yosh variantlari. Obunachilar, biz videolarimizga yakun yasayapmiz. Xudo xohlasa videoda xato kamchiliklarga oldindan uzr so'rab qolamiz. Bittadan like bosib qo'yinglar. Videoda bardavom bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Videoda xato kamchiliklarga kommentga yozib o'tinglar. Keyingi safar xudo xohlasa to'g'rilab ketamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.